kız nima xizmat? Menga qara. Menga nujin ichi moylaringdan masdek, mashinamga konkretna zo'r valvali moydan qo'yib ber. Valvalini tanlab zo'r qilsiz. Menga qarang, yoshingizni ichida takoy 20larni berib turibsiz, lekin oyog'ingizga tatirovka gap yo'q. Vobshe chiroyli chiqibdi. Birinchidan, yoshim 40-da. İkinciden oyog'imdagi tatirovka emas, varikoz. Tez tez ma'qul. Bo'ldi, xo'p. Я не думал им то